Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. 1990-yil, 3-mart kuni Toshkent viloyatining Parkent tumani aholisi bilan ichki qo'shin askarlari va militsiya xodimlari o'rtasida qonli to'qnashuv yuz bergan edi. O'shanda Parkent aholisining bo'yniga bir qancha ayblar qo'yilgan. Parkentliklar esa bu ayblovlarni yolg'on va tuhmat ekanligini aytishgan edi. Bugungi videoda ushbu voqea tafsilotlariga to'xtalamiz. Ushbu voqea haqida Fitna san'ati asarining 1-kitobida shunday ma'lumot beriladi. O'zbekiston adabiyoti va san'ati ro'znomasi tahririyatiga Parkent aholisi tomonidan yo'llangan maktub. Parkentda yuz bergan holat haqida markaziy va ayrim jumhuriyat matbuotlari tomonidan berilgan xabarlar bir yoqlama va noxolis bo'lganligi tumanning ko'p ming sonli va ko'p millatli aholisini behad g'azablantirdi. Hatto ayrim muxbirlar voqea sodir bo'lgan joyga kelmasdan, odamlar bilan uchrashmasdan, yolg'on ma'lumotlarni tarqatishgacha borib yetdilar. Fojia sabablarini har tomonlama o'rganish maqsadida tuman ijroiya komiteti qoshida maxsus jamoatchilik komissiyasi tuzildi. Parkentda yuz bergan qonli fojia bilan bog'liq tafsilotlarni aniqlash va halol yoritish uchun o'z vakilingizni yuborishlaringizni iltimos qilamiz. Tahririyat xodimlari bevosita voqea sodir bo'lgan joydagi guvohlar, qonli to'qnashuv ishtirokchilari, yaradorlar, jamoatchilik komissiyasi a'zolari bilan uchrashib, ularning qo'lidagi hujjatlar va ashyoviy dalillar asosida xolis fikrga kelishi zarur deb bilamiz. Jamoatchilik komissiyasi a'zolari Olimov, Hasanov, Nishonboyev, Hojimatov va boshqalar. Jami 20 imzo. Maktub shu yerda yakuniga yetadi. Parkentda motam, onalar ko'k kiydi. Xalq ko'ksini alam o'rtaydi. Qariyalar qovog'i soliq, bolalarning ko'zlari jovdiraydi. Kelinlik libosini kiyishga ulgurmagan lobar qizlarning didasi to'la yosh. Militsiya binosi batamom yonib ketgan. Fojia yuz bergan soy bo'yi bo'm-bo'sh. Bu joy bolalarning sevimli saylgohi edi. Qosh qorayguncha quvlashmachoq o'ynashardi. Hozir u yerga hech kim bormaydi. Soy bo'yida odam o'ldi. Xo'sh, Parkentda nima yuz berdi? 3-martdan beri tahririyat telefonlari tinimsiz jiringlaydi. Adabiy jamoatchilik, Parkent ahli, adabiyot gazetasi nega jim? Haq so'zni aytinglar. Bo'lgan ishni bo'lganicha yozinglar deb talab qilmoqda. Jumhuriyatimizning boshqa shahar va viloyatlaridan ham shu mazmunda qo'ng'iroqlar bo'lib turibdi. Biz oqsoqollar, muallimlar, ishchilar, huquqshunoslar, talabalar, qalamkashlar, shifokorlar, bemorlar, rahbarlar, kolxozchilar bilan suhbatlashdik. Xalq komissiyasi a'zolari to'playotgan hujjatlar bilan tanishdik. Ko'z o'ngimizda zohiran vahshiyona, botinan sir asror to'la mudhish bir manzara namoyon bo'ldi. 1990-yil, 3-mart, shanba. Shahar odatdagidek gavjum. Parkentning 7 kentidan kelgan odamlar shaharni to'ldirib, markaz orqali har tomon yo'naladi. Birov bozorga yo'rg'alaydi, birov kasalxonaga, birov ishga oshiqadi, birov o'qishga. Soat 10 larda hammomga yetmay, katta ko'cha bo'yida odam to'planib qoldi. Xalqni bir yerga jam qilgan narsa tepada, tuman partiya qo'mitasi binosi oldida turgan oq qalqonli, dubulg'a kiygan askarlar edi. Parkent ahli umri bino bo'lib, bunaqa temir tanlilarni ko'rmagan. Xo'sh, raykom binosi oldida askarlar nima qilib turibdi? Noxiya kasalxonasi jarrohlik bo'limi mudiri Sobit Ikromov shunday xotirlaydi. Ertalabdanoq hamma yoq militsionerlar va askarlarga to'lib ketdi. Nima gap deb so'rasak, profilaktika deyishdi. Shu tariqa shivir-shivir, mish-mish kuchaydi. O'tgan ketgan to'xtab, xalqqa xalq qo'shildi. 50-60 chog'li odam yig'ilib qoldi. Tepadagi askar yigitlar shuni kutib turgandik. Birdan pastga tusha boshladi. Ularni Parkentning qadrdon militsiya xodimlari boshlab kelardi. Kimdir Alhazar degandek jo'nab qoldi. Ko'pchilik tarqalmadi. Askarlar qayga borarkan degandek hayratlanib ularga qarab turishdi.
askarlar saf tortib, ko'cha betini egallashdi, dedi Toshkentdagi 2-chi vagon deposi ishchisi Tohir Munavvarov. Oldinga militsiya podpolkovnigi chiqib, qo'liga megafon oldi. Xaloyiq, darhol tarqalinglar, dedi do'q urib. 3 minut vaqt beraman. Yaxshilikcha tarqalmasanglar, ayamaymiz. Odamlar, biz bu kishiga nima yomonlik qildik? Indamay bir yerda turibmiz-ku, deb yelka qistilar. Bir necha kishi to'pdan chiqib keta boshladi. Shu payt podpolkovnik 1 2 3 dediyu ortiga o'girildi. Yelkasidan nafas olib, hujumga shay bo'lib turgan harbiy ofitserga im qoqdi. Ofitser qo'lini chulg'adi. Olg'a deb baqirdi. Askarlar rezina kaltaklarini ko'tarib, xalq ustiga tashlandi. Yosh demay, qari demay, yoppasiga savalay ketdi. Ularning vajohati yomon edi. Odamlar soy tomonga qochdi. Askarlar xamon bostirib kelar. Tik turganlarni ayovsiz urar. Yiqilib yotganlarni tepib o'tardi. Militsiya xodimlari esa qocha olmay qolganlarni peshma-pesh mashinaga tiqib, hibsga jo'natib turishibdi. Olomon chekinib, soy bo'yiga yetdi, dedi Parkent shahar ijroqo'mi raisi Solijon To'ychiyev. Ularni bu yerga urxo-ur qilib taqishganidan so'ng, yoshlar qo'liga tosh oldi. Shunda men qo'limni ko'tarib, odamlar oldiga bordim. Toshni tashlanglar, ular qurollangan, deb yoshlarni tinchlantirib, askarlar tomonga ketayotsam, o'q otilib qoldi. Ulgura olmadim. Askarlar qurolga qarshi qurol degandek, avtomatga qo'l cho'zdilar. Dastlabki o'q Mirsoli Mirtursunovni yiqitdi. U oh deyishga ulgurmadi. O'q endigina 26 ga qadam qo'ygan yigitning miyasini teshib o'tgan edi. O'q tovushini eshitib, chor atrofdan odamlar yugurib kela boshladi. Xalq o'zini himoya qilishga o'tdi. Endi qochish navbati askarlarga keldi. Ular chekina-chekina raykom binosiga, so'ngra yangi tushgan universitet ichiga kirib yashirindilar. Haqoratga chidamagan xalq raykom binosi tomon ko'tarildi. Tinch aholiga o'q otgan qonxurlar sardorini talab qildi. Javob bo'lmadi. Javob o'rniga eshik teshikdan o'qtalgan avtomatlar ko'rindi. Odamlar bir necha oynani urib sindirib, iziga qaytdi. Shu ursurda so'qoqlik Tojiqul Almatov ham o'qqa uchdi. Melisaxona ro'parasiga, tikuv fabrikasi darvozasiga bahaybat biterni ko'ndalang qilib qo'ydilar. U o'qdan-o'qdan osmonga o't ochib, fabrikada ishlayotgan ayollarning, bog'chadagi bolalarning o'takasini yorib turdi. Xalq melisaxona oldiga to'plandi. Bekorga kaltak yib, hibsga tushgan farzandlarini talab qildi. Ichki ishlar xodimlari o'z fuqarosining oldiga chiqib, odamga o'xshab gaplashish o'rniga xonama-xona bekinib oldilar. Bu ham kamlik qilganday, goho derazadan o'q uzib, bitta yarimtani yarador qilib turishdi. Tabiiyki, bunaqa paytda xalqning qoni qaynaydi. Qo'riqchilarning nomardligidan, zo'rlikdan, haqoratdan jahl otiga mingan olomon melisaxonaga o't qo'ydi. Biz bu ishni oqlamoqchi emasmiz. Zulmning doyasi zulm degan ko'hna naqlni eslatmoqchimiz xolos. Osmonda harbiy vertolyot paydo bo'ldi. Bu go'yoki Parkentdagi isyonni bostirish uchun yuborilgan qo'shimcha kuch edi. Havoda ko'zdan yosh oqizuvchi sertutun portlagichlar uchdi. Tartib o'rnatuvchilar shunchalik qizishib ketgan ediki, hatto o'zlarining ta'biri bilan aytganda, ko'chama-ko'cha yurib, boshi buzuqlarni izlay boshlashdi. Ularning nazida har burchakda bir ekstremist bekinib turgandik edi. Bo'lmasa, Muzaffar Hamidovning o'limini qanday izohlash mumkin? Uni uyining yonida otib ketdilar. Hamidovning uyi qayda yu, melisaxona qayda? Orasi bir chaqirimdan ortiq. Shu yerda o'rinli bir savol tug'iladi. Nohiya rahbarlari qayerda edi? Ular fojianing oldini olisha olmadilarmi? Nohiya rahbarlari junbushga kelgan olomonning ichida edi. Erkin Ruzmatov bir kungina avval nohiya ijroiya qo'mitasiga rais etib saylangan. U kishi hayhaylab xalqqa peshvoz chiqdi. Yoshlarni tinchitishga urindi. Goho alamdida odamlar to'dasini to'sib, goho harbiylar bilan tillashib,
fojia o'chog'ini so'ndirishga urindi. Shahar ijroiya qo'mitasi raisi Solijon To'ychiyev ham g'azabnok olomon bilan tikkama-tikka gaplashdi. Oqsoqollar, tuman faollari, muallimlar, parkentning nufuzli kishilari xalq talabini eshitib, ularni osoyishtalikka chorladi. Xo'sh, tuman partiya komitetining birinchi kotibichi. U yo'qmidi? Bor edi. Pastda o'nlab odam yarador bo'lib, shahidlarning qoni to'kilib yotganda Ismoil Salimov tepada o'z kabinetida o'tirardi. Ehtimol, u xotirjam o'tirmagandir. Ehtimol, voqeaning borishini kuzatib, g'alayonning tinchishini kutib turgandir. Aql bovar qilmaydigan holat. Bu yoqda 84 ming aholining taqdiri hal bo'layotgan bo'lsa-yu, birinchi kotib xalq oldiga otlanish o'rniga kabinetidan chiqishni o'ziga lozim ko'rmasa, axir uni parkentliklar yaqindagina Jumhuriyat xalq deputatligiga saylagan edilar. Nihoyat, birinchi kotib jur'at qilib, olomon oldiga keldi. Biroq endi kech bo'lgan edi. Milisaxona yongan, askarlarni olib kelgan avtobuslar yoqilgan. O'ladigan o'lib, yaradorlar soni 30 ga yaqinlashib qolgan edi. Tushdan keyin xalq biroz tinchidi. Jumhuriyat hamda viloyat rahbarlari ko'magida qo'shin olib chiqib ketildi. Oradan bir necha kun o'tdi. Parkentda osoyishtalik hukmron. Shaharda bitta ham militsioner zoti ko'rinmaydi. Tumanni xalqning o'zi boshqarmoqda. Xalqning ishonchli, nufuzli farzandlaridan iborat komissiya ishlab turibdi. Unga yangi saylangan raykomning birinchi kotibi Erkin Ruzmatov rahbarlik qilyapti. Xalq orasidan chiqqan ko'ngilli posbonlar ko'chalarni, do'konlarni, bank, idora, kasalxona, bog'cha, maktab kabi jamoat mulkini tun-u kun qo'riqlab turibdilar. O'tgan kunlar ichida bironta tartibsizlik, o'g'rilik ro'y bermadi. Parkent xalqi oriyatli, mehnatkash xalq. Shuning uchun hukumat rahbarlarini ishontirdi. O'z noxiyamiz shanini o'zimiz himoya qilamiz. Boshimizda kaltak o'ynatib, miltiq o'qtalash shart emas dedilar. So'zlarining ustidan chiqishdi. Parkent soyi 2 kun loyqalanib, yana tingandek bo'ldi. Keling, biz ham ehtirosga berilmay, bir mulohaza qilib ko'raylik. Fojianing oldini olish mumkinmidi? Mumkin edi. Hamma baloning boshini Mesxeti turklarga olib borib taqashadi. To'g'ri, Kumushkon sanatoriyasiga 600 ga yaqin turk joylashtirilgan edi. Biroq ularga hech kim tegmadi. Mesxeti turklardan biror kishi bizga tibbiy yordam so'rab murojaat qilgani yo'q, dedi noxiya shifoxonasi bo'lim mudiri Sobit Ikromov. Parkentliklar sabr qildilar. Vaqti soati bilan ketishar deb o'ylashdi. Turklar shaharga tushib, do'konlarda savdo qilar, parkentni bemalol aylanib yurardi. Hech kim ularga ozor bermadi. Hatto o'sha to's-to'polon kuni turklarni junbushga kelgan xalq orasidan namoyishkorona olib o'tishganda ham na bir yomon so'z aytildi, na yong'oqdek tosh otildi. Xo'sh, shunday ekan, ichki qo'shin askarlari va militsiya qo'shimcha kuchlari Parkentga nima maqsadda olib kelindi? Bunga kim buyruq berdi? Xalq mana shuni bilishni istardi. Ulug' vatan urushi nogironi Arslon Azimxo'jayev shunday xotirlaydi. Men 2 marta militsiyalar oldiga borib, bu qurollangan askarlarni kim boshlab keldi? Olib ketinglar dedim. Lekin ular quloq osmadilar. O'sha kuni halok bo'lgan militsiya xodimi avval o't ichida qolib, so'ngra o'zini 2 qavatdan pastga tashladi. U otgan o'qlardan odamlar yaralanib, bir yigit nobud bo'lgani uchun ayab o'tirmadilar. Parkent shahar ijroqimi raisi Solijon To'ychiyev bo'lgan voqealarni shunday xotirlaydi. Odamlar umuman majlis o'tkazish uchun yig'ilishmagan edi. Miting o'tkazish haqida tuman va shahar ijroqimlariga birorta ariza tushgani yo'q. Bunga harakat ham bo'lgani yo'q. Men qonli fojialar ro'y bergan joy deydim. Shu narsa ajablanarliki. Miting o'tkaziladigan joy boshqa. Odamlar otilgan, kaltaklangan joy boshqa. Hayronmiz. Biz Parkent tuman kasalxonasida yotgan yaradorlar bilan ham suhbatlashdik. Navbahor safxozi ishchisi Nishonboy Xabiyev shunday xotirlaydi. O'sha kuni Parkentning markaziy ko'chasidan tug'ruqxonaga ko'zi yorigan ayolimni ko'rgan o'tayotganimda o'q tegdi.
Yana bir yarador, Mirkomil Sobirov. O'sha ko'chadan kasalxonada yotgan otamga ovqat olib o'tayotganimda yarador bo'ldim, deb eslaydi. Yana bir yarador, Faxriddin Ermatovning aytishicha esa, yonayotgan bino ichidan otilgan o'q sonidan teshib o'tib ketadi. O'sha kuni 24 kishi, militsiya va ichki qo'shin askarlari otgan o'qlardan yaralanadi. Dastlabki kuni ulardan 3 kishi hayotdan ko'z yumgan edi. 7 kundan so'ng og'ir yaralangan o'smirlardan yana biri, 16 yoshli Zuhriddin Ermatov ham kasalxonada jon beradi. Shifokorlar yana 20dan ortiq yigitning hayoti uchun kurashadi. Ular orasida yengil jarohat olganlar ham, tayoqlar zarbidan yer tishlaganlar ham, hayoti qil ustida turganlar ham bor edi. Parkent ahli tuman partiya komitetidan, xususan uning birinchi kotibidan qattiq xafa bo'lishdi. Chunki bir kun oldin, 2 martda Parkent chetiga 100dan ortiq jangovar askarlar olib kelinib, hunar texnika bilim yurtiga joylashtirilganidan u xabardor edi. O'sha kuni raisovetning sessiyasi bo'ldi. Ammo Salimov sessiya ishtirokchilariga yoki byuro a'zolariga buni bir og'iz bildirib qo'ymadi. Agar byuro a'zolari xabar topganlarida balki sahar ko'chaga chiqishmasdi. Askarlarning oldini to'sib, xalqni o'limdan, jarohatdan va eng xunigi uzoq yillik badnomlikdan asrab qolishardi. Markaziy matbuot, markaziy radio, televideniya xodimlari jamoatchilikka uydirma xabarlar tarqatdi. Ularning ta'biricha Parkentda miting bo'ldi. Axir 40-50 kishi yo'l bo'yida to'planib, umrida ko'rmagan sovutli askarlarni tomosha qilsa, shu miting bo'ladimi? Miting bo'lsa, nega shahar ijroiya qo'mitasi, boshqa mutasaddilar bilishmaydi? Telefon simlari uzilib, simyog'ichlar qulatilgan emish. Hammasi yolg'on. Bitta ham dalil yo'q edi. Boshi buzuqlar raykom binosini egallamoqchi bo'lganmish. Bu ham tuhmat edi. Xalq istasa, hamma yoqni vayron qilishi mumkin edi. Holbuki, kichkina suv do'koniga ham shikast yetmadi. Faqat o'z xalqini o'zgalarga bog'lab bergani uchun odamlar militsiyaga g'azabini sochdi. Parkent tuman partiya komitetining shu voqealardan so'ng saylangan birinchi kotibi Erkin Ruzmatov shunday xotirlaydi. O'sha kuni biz parkentliklar uchun ichki qo'shin askarlarining ham, qo'shimcha militsiya kuchlarining ham keragi yo'q edi. Basharti biron yig'in bo'lgan taqdirda ham biz o'z xalqimiz bilan osoyishta gaplashishga tayyor edik. Aslida esa odamlar yig'ilib miting o'tkazadi degan biron ishonchli gap yo'q edi. Mishmishlar bo'lsa bo'lgandir. O'sha kuni askarlar va militsiya qo'shimcha kuchlari tashlanishiga buyruq bergan odamda biror xavf to'g'risida ma'lumot bor ekan. Nega tuman va shahar ijroqimi rahbarlari bundan o'z vaqtida ogoh etilmadi? Nima maqsadda bu narsa sir tutildi? Tushuna olmayapmiz. Odamlar yig'ilib biron joyga hujum qilsa, ehtiyot chorasi ko'rildi deb bahona qilish mumkin edi. Boringki, biror xavf-xatar oldidan askarlar va qo'shimcha militsiya kuchlari olib kelinsin ham deylik. Baribir o'q uzishni oqlab bo'lmaydi. Ruxsat etilmagan mitinglar uchun javobgarlik to'g'risidagi farmonda ham jamoatga qarab o'q otilsin, ular kaltaklansin deyilmagan. Markaziy matbuot yolg'onni yozdi. Biz 4 martda motam yig'ilishimizda odamlar bilan 6 soat gaplashdik. Birontasidan na hukumat, na rahbarlar shaniga haqoratli gap chiqqani yo'q. Nega tumanga askarlar kiritildi? Tinch aholiga o'q uzishga kim huquq berdi? Xalq mana shuni aniqlash uchun komissiya tuzdi. Xalqqa haqiqat kerak edi. Biz borgan kuni Parkentda jala yog'di. Jala do'lga aylandi. Parkentliklar tabiatning bunaqa nag'masiga o'rganib ketishgan. Ammo 15 kundan beri zahmatkash, sodda xalq boshiga yog'ayotgan ma'lumot toshlariga ko'nika olmay hasratda. Qariyalarning soqolida yosh, bolalarning boshi ham, onalar ko'k libosda.